Yolg'on gapirayotgan odam bugungi kunda eng yaxshi odam bo'lib qoldi. Yolg'on gapira olmaydigan odamni ustidan kuladigan bo'lib qoldik. Yolg'on juda ko'p bo'lyapti, birodarlar. Bir-birini aldab ketish juda ko'p bo'lyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan so'rashdi: "Ey Allohning rasuli, ummatingizning ichida sharob ichadiganlari bo'ladimi?" Bo'ladi. Bo'ladi. Jinoyatchilari bo'ladimi? Bo'ladi. Yolg'onchisi-chi deyishdi. Payg'ambarimiz alayhissalom yonboshlagan hollardan turib o'zlarini haybatlarini to'g'rilab aytdilarki, ummatimning ichida yolg'onchisi bo'lmaydi dedilar. Yevropa, boshqa davlatlarni ko'ringlar-da, nima uchun taraqqiy topyapti? Nima uchun rivojlanyapti? Jamiyat